O, assalomu alaykum, брат im, qandaysiz? Aka, bu o'zizni mashinangizmi? Yo'q, qaynonamki. Nimaga bular tushunmaydi axir? Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular, aka. Bu ruslining bitta gapi bor, bilsanglar. Suvni piyolaga quysa, piyola bo'lib qol. Chaynikka quysang, chaynik bo'lib qol. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim, xolos. Shoshilma, sekin. Tezlik bu yerda kerak emas. Bu yerda ritmga tushish kerak, eng muhimi. Bir palakat bola chiqdi insonga. Voshim, bir qadaming umuman yo'qman, to'g'ri. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Sizdan ham pul ko'payib ketdi. Причёска lar bugun boshqacha. Gazdan keldi, gazni pulni bering. Haydang, haydang, брат, haydang, брат. Bu kim edi bu? Mashq qilig'ing menga yoqmaydi, bilasan.